13 yaşta boldur muhabbetlashib qolgan qizlarning oqibati qanday bo'ldi bilamsiz? Salom begimdan salom, menmanlar güzel kunlar yer bo'lsin, kimni bir dil almoq bo'lsangiz diqqatingiz begimda bo'lsin. Begim suv sotadi o'zining zavodida. Har qanday suyunlarni pechat chiqarib turdi bolalar o'zining zavodida. Ko'rdinglarmi? Bundan keyin chiqarmoqchi bo'lgan suyimmi shu ha? Bak pechatda. Anniken o'zinglarning markesidagi har qanday ichimlik yoki suv daraxtlar qulab qolib qolsa, begim qilib turdi. Ranglik ichimlik qilmayman degan, ha? Ranglik ichimlik qilmayman. Suv. Chunki o'zimmi suv ichishga amroq bo'ldi. Mavu begimning zavodi. Har qanday ishinglar olib qolib qolsa, mana men qilaman. Suvda. Ko'stib qo'yasizlarga. Ko'rdinglarmi? Chirog'ni o'tmabdimi? Yurishib bo'ldi vallahi. Degandek. Suv saqlab degandek. Begim degan markadagi suv bor vallahi. Patarda chiqdi ha. Begim degan markadagi suv. Balkim manandek bo'ladi yoki bo'lmasa, buningdan o'moq bo'lish mumkin. Qiz qilgan vallahi. Davomli begimga yurak berib saqlab qo'yinglar. Mavu nim qilgan yeri marka bosadigan ko'rdinglarmi? İçin azraq jo'n shu sifatda ulgurib bo'lmayapti. Annekim mavu botil ishlab chiqadigan narsa mavu vallahi. Shunga bayxonlarim ranglik suv ichmanglar. Menga o'xshash mandaq ichimlik suv, sap suv ha. Bo'lamdikan vallahi. Nemişlardan aldirash kerakimni ba'zinglar his qildinglar, ba'zinglar his qilib bo'lmadinglar. Demisin bek aldirash olib ketdim men. Mavla bir mağdıgan sula. Avlamış o kenimdeki. Begimni qo'shiling.